Birinchi taymdan keyin chiqarayotgan xulosam: jamoada ruhiyat yo'q, kurashuvchanlik yo'q. Endi Husanov, albatta, unga ham ta'sir qilyapti bunday kayfiyat, boshqa sheriklarning kayfiyati. Menimcha, birinchi taymda Husanov eng ko'p to'pga tegingan futbolchilardan biri bo'ldi. Asosan himoyadan to'pni oldingi chiziqqa yetkazib berishni ta'minlayapti. Golda qutqarishga ulgurmadi, lekin asosiy xato u yerda qanotdan ketdi, Mateush Nunyeshdan, va sariq kartochka oldi. Umumiy jamoa fonida Husanov yomon o'ynamadi, lekin ikkinchi bo'limda nafaqat Abduqodir, balki City qo'shmasa bo'lmaydi. Ikki xil taym, ikki xil City. Guardiolaning darajasi shu joyda sezildi. Burilish yasadi, sxemani o'zgartirdi, temp qo'shdi va maydonda bo'sh zonalarni kamaytirdi. O'z imkoniyatlaridan manchesterliklar foydalanib ketishdi, Bornmutga esa hujum qilishga imkon berishmadi. O'Reilly chap qanotda juda ham samarali o'yin ko'rsatib, ikkita assist taqdim etdi. Abduqodir Husanovning almashtirilishi borasida hozir xavotirli kommentlar o'qiyapman. Yo'q, unaqa vaziyat ayanchli emas. Nasib qilsa, keyingi uchrashuvlarda u ham formasini tiklab oladi va albatta maydonga qaytadi.